Hali uyda aytsam, ishonmagan ekan. Hozir aytib beryapmiz, hozir xursand bo'lishib, quchoqlashib, onasi bilan xursand bo'lib ketishdi. Aytib o'tib keting, rahmat deb. Shahzoda Muhammedova: Marat aka, kattakon rahmat. Просто man tasavvur qilolmayapman uyli bo'lishimni. Necha yil просто aytmoqchimanda, bizani uyimiz bo'lmagan. Ishonmadingiz a meni gapimga? Ishonmaganman. Просто endi uyim Endi bor rasmlarni bo'lishiga. ko'rsatganimdan keyin, переписка ni ko'rsatganimdan keyin ishondi. Endi ishonishibdi, представляете? Men yolg'onchiga o'xshaymanmi? Yo'q, yolg'onchi emassiz, man ishondim. Реально rahmat kattakon. Arzimaydi. Alloh rozi bo'lsin Yaxshi sizlardan. Kunlar o'tkazing Yaxshi o'sha kunlar, uyda. inshaalloh. Oyoqlarga turib ketib, model bo'lib keting, xudo Nasib, xohlasa. nasib, inshaalloh, rahmat. Karyerangizga omad. Shahzoda opa, Marat aka, katta rahmat. Onasi ham gapirtiring. Gapiring. Gapiring, ona, gapiring. Hayajonlanib ketyapman hozir. Mana, Jasmina ko'rsatib aytganga, to'g'risi, ishonmagan edik. Shahzodaxon, rahmat. Marat aka. Marat aka.